Samovarning masalasi. Shu yerga nasib qilgan shekilli bu kalimani aytdik. Samovarning masalasi. Jo'ralarning masalasi, o'tirishliklarning masalasi. Samovarga boramiz. 3-4 soatlab o'tiramiz. Nimalarni gapiramiz o'sha joyda? Nimani gapiryapmiz? Samovardan kelib biror marta o'ylab ko'rdikmi? Men bugün nimalar deb qo'ydim samovarda? Savoblik so'zlar gapirdimmi? Yo hammasi gunohlik so'zlar bo'ldimi deb savol berganmizmi, yo'qmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilar: "Min husni islamil mar'i." Insonni dinini, go'zalligini bilmoqchi bo'lsangiz, tarkuhu ma la ya'nihi. O'ziga tegishli emas bo'lgan narsalarni tark qilishligi. Odamlarni kuldirish uchun behuda yolg'onni o'ylab topayotgan odamlar do'zaxga tushsin, do'zaxga tushsin, do'zaxga tushsin degan hadis bor. Odamlarni kuldirishlik uchun haqiqatdagi so'z bilan aytsa bo'laveradi. Yolg'onni o'ylab topib, maqsad kuldirib qo'yishlik. Yolg'onni o'ylab topib, rost emas. Hayotda keyinchalik ham bo'lishi mumkin emas. Umuman hayotni tasavvur qilsa bo'lmaydigan narsani aytadigan bo'lsa, vaylun likulli humazatil lumaza. Vaylun do'zaxning ismi. O'sha joyga odamlarni ustidan masxaravozlik qiladigan bo'lsa, yolg'onlarni aytib, mana shu odamlarga ajratib qo'yilgan vayl deyapti. Samovardagi ishimizning asosiylaridan biri mana shu bo'lib qoldi. Mana psixologiya degan fan bor, uni amaliyot bilasizlar. Bu aslida islomda ta o'zi mo'min musulmon odamlarda mana shu psixologiya. Qur'oni Karim eng katta shifo. Rasulullohni sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari eng katta shifo. Hozir bizda unchalik tarqalmadi musulmonligimiz uchun. Boshqa diyorlarga borsanglar albatta har bir odamda psixologi bo'ladi ekan. Buni endi biz mavzuyimizdan uzoqlashib ketyapmiz. So'z bilan so'z bir-birini chaqiradi degan qoidaga ko'ra-da, nima sababdan psixologi bo'ladi desa, ishdan kelib charchab qolyapman desa, mana bu joyga o'tiring. Ko'p yuraklaringizni siqmang. Har xil o'y-fikrlarga bormang. Siz o'zingiz yaxshisiz, ana undaysiz, mana unday qilasiz deb dars o'tadi, foydasi bo'lmaydi o'sha darsdan baribir. Psixologni o'zi ham psixologga muhtojda. O'sha la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh desa qalbi ochilib ketadi shu psixologlarda. Uni ham davolashadi, borganda ham hammasini davolashadi. To'g'rimi? Nimaga desangiz, din yo'q, musulmonchilik yo'qmi? O'sha narsaga muhtoj bo'lib turaveradi. Insonning tabiatida qaysidir joyida yoki kim bilandir birga yo qaysidir ko'rinishda, qaysidir holatda inson rohat topadigan bo'lsa, o'sha narsani xohlaydi doim. Masalan, mana u bilan o'zi yolg'iz qolib ketganda xotirjamlik kelyaptimi? Buni xohlaydi. Samovarda osh bilan birgalikda do'stlar bilan bekorchi gapni gapirib, o'tirib mazza qilishni xohlayaptimi? O'sha joyga borsa mazza qilyaptimi? O'shani xohlaydi. Endi tushuntiraldikmi? Nimaga biz samovarga bog'lanib qolganimiz endi tushundikmi? O'sha joyiga borsa, baqirib kuladi, bekorchi gaplarni aytadi, o'sha joydan rohat topyapti. Buni javobi ajoyibda. Demak, u odam o'shanga loyiq odam. Imom Abu Hanifa bizning mazhab boshimiz tahajjuddan mazza topgan. Sahobalar tahajjuddan mazza topgan. O'shaning uchun bir-biridan uyalmasdan so'ragan. Peshin, asr, shom, futton, bomdod nimas? Tahajjudda qancha o'qiyapsiz? Demak, hammasi o'qib turganligidan siz qancha o'qiyapsiz? Men yarim pora zo'rga o'qiy olyapman desa, ikkinchisi bir pora o'zimga tartib qo'yib olganman deyapti. Biz biror marta unatmadik-ku, unday qilmadik, biror marotaba. Ammo xohlasangiz bir pora Qur'on o'qib ko'ring. 25 minut, 1 soat vaqt ketsin, uzog'i bilan. Va soatni qo'yib, samovarda o'tirganingizni hisoblab qo'ying. 4 soat, 5 soat vaqtimiz ketyapti.
Samovarda oturgan adamlar, nima sababdan biz ucayda zerikmeyimiz? Çünkü biz oşanga layık bo'lgan adamlarımız. Bizi kalbimiz oşa samovardan taskin topadigan bo'lib qolgan adamlarımız. Eğer birer bir sahabanı alıp gelin, tasavvur qiling halas. Abu Hurayra'ni alıp geldiniz. En katta samovarni alıp bordilar. Abu Hurayra'ligini bildirmediler. Başka bir şekilde kirdi. Bu hammaga tegishlik emas u. Yaxshi o'tirgan odamlar ham bor samovarda. Hammasini biz dozoh deganimiz yo'q, tushuntiryapmiz xolos. Yaxshilik bilan o'tirganlar ham bor. Abu Hurayra'ligi bilinmadi. Hamma o'zi bilsin. O'zini jo'rasi bilan bir mahalladagi notanish uzoqroq mahalladan kelgan odamni qatorida olib kelib o'tirgizib qo'yildi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu qancha o'tiradi deb o'ylaysiz biz bilan? Hayot buyoqda ekan u deb mazza qilib o'tiradimi? Yo, bu qanday odamlar bular? Musulmonlarning ichidamanmi? Deb o'rasa kerak o'zi ham. Musulmonmikin bular? Qanday odamlarkin deb o'ylab qolsa kerak. O'sha samovarda o'tirayotgan odamlar sahobalarni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni bergan savollarga o'xshataman men. Ko'chada nima qilyapsizlar dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarga. Ko'chada nima qilyapsizlar dedi. Ya Rasulullah biz köçede turmakçımız, köçede turuşunu yakış göremiz degen de a'tu hakkahu köçenin hakkını verinler dediler. Köçenin hakkını mı bolar degen de gaddul basar közlerinlerini haramdan tosinler. El emru bil marum ve nehyu anil munker adamlar ki yakışılığını büyürinler ötken adamlar ki yamanlığını kaytarınlar. Bana şu illa ebeytum degen eğer majbur köçede turuşunu cüdeyem hahalayatken bosanlar degen o şey hadiste. Samovarga barmakçı bosak bizde şeriatimizde anlamaz. Tosulgen cayı yok. Barmakçı bosak hakkını ada kılıp baraydık. Yalgan yapırışlık üçünmez. Vakitini hemmesini ötkezi bir barışlık üçünmez. O şey cayıya barıp hayat mana şu caydayken değiştik üçünmez. Dostlik, birodarligini bog'lashlik uchun, bir-birlarimiz bilan yaxshilikni eslashlik uchun, ba'zi paytda, doim desak bo'lmaydi, mayli. Ba'zi paytda amru ma'ruf va nahyi munkar qilib, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarib, qiladigan ba'zi bir ishlarimizni maslahat qilishlik uchun borsak, zarari yo'q. Ana u samovarda yurgan odamlarga aytamiz, psixologlarni gapi buni jamlab olishlar uchun nimaga ila samovarga tortaveryapti desa, o'shindan boshqa hayotda rohat ko'rgani yo'qda, shuning uchun xolos. Namo tavjih deydi arab tilida. Biz o'zimizni yo'nalishimizni to'g'rilab olsak, boshqa joydan yaxshilikni topsak, o'sha boshqa joyga boramiz. Ba'zi birodarlar, shogirdlar desa ham bo'ladi. O'tira olmay qoldik. Ular bilan eski joralarim bilan yo boshqalar bilan o'tira olmay qoldim. Ular juda o'zgarib ketibdi degan savolni beradi. Ular o'zgargani yo'q. Siz o'zgardingiz. Ular o'shunday turibdi. Siz ham xuddi o'shalarning qatorida edingiz. Sizni quloqingizga yolg'on gap yoqmaydigan bo'lib qoldi. Bekorchi gap yoqmaydigan bo'lib qoldi. G'iybat yoqmaydigan bo'lib qoldi. Tuhmat yoqmaydigan bo'lib qoldi. Chaqimchilik yoqmaydigan bo'lib qoldi. Va yana shunga o'xshagan narsalar yoqmadi. Endi avvalgida yana samovarga borib o'tirsangiz, bittasi g'iybatdan tushsa, yuragingiz siqilyapti. Bittasi yolg'on gapdan tushsa, yuragingiz siqilyapti. Tuhmatdan tushsa, ayollardan, mashina dunyodan tushsa, yuragingiz siqilyapti. O'tira olmay qoldingiz. Bular nimaga bunchalik bo'lib ketdi deb o'ylaydi ba'zilar. Ular hech qaysi tarafga o'zgargani yo'q. Siz o'zgardingiz. Samovarda o'tirishga majbur bo'layotgan bo'lsak, bizni shariat bu narsadan qaytargani yo'q. Boraylikda yaxshilik bilan, aka-ukachilik bilan, mahallachilik bilan, jurachilik, do'stchilik bilan chiroyli vaqtini berib, o'zining haqqini berib uyga qaytib kelaylik. Borta oramizda har kuni umrlari, vaqtlari samovarda har kuni o'tayotgan odamlar bor. Yana maqtanadi. Bitta oshimiz bor edi, bugun ikkita oshimiz bor edi, qaysi biriga borsamkin deydi. Birodar, osh yegani keldikmi dunyoga? Osh yeb qaytib ketaveramizmi bu dunyodan, o'zgan guruchga? Biz yerda ham shu modasizlardik. O'zganing guruchiga osh yeb qaytib ketaveramizmi?
Eğer illa ebeytum bosa, hadiske muvafık. Şu yerde oturmasak bulmaydı bosa, özünün hakkını verip koyayım. Buradalar. Şunun için nümemizi özgertirici hareket kılayım. Ömür keti yaptı. Vakit keti yaptı. Yahşiliği bilen tüketmesek, yamanlığı bilen tüketme alışıkımız mümkün.